Salom YouTube kanaliga xush kelibsizlar, sizlar bilan doimgidek Sayid Turistam. Bugungi video nachno robota. Ya'ni ko'pchilikning xabari bor, agar mobodo kanalda yangi bo'lsangiz, o'z hayotim olaman, hozir Rossiyada qulpnay bilan shug'ullanayotganman. Aynan shunaqa davr keldiki, kechqurun suv qo'yish kerak bo'ladi va shu bir kunlik kunda sizlarga video qilib ko'rsatmoqchiman va bir ikkita maychuda narsalarni ham ko'rsatib o'tmoqchiman. Kinosda mana qulpnay sekin qizarishi boshladi, tayyor bo'lishi boshlayapti hammasi. Qarang, naqadar chiroyli. Bu finalni etap deydi bu narsani. Verdi. Yana bor, yana terlayapti. Mana sizlarga agar mobodo kimdir tiplisida qulpnay kish borasidagi videoni ko'rgan bo'lsa, men sizlarga mana bu korobkani aytib o'tgandim. Va mana kichkinagina holati. Ha, men sizlarga o'sha videoda kattaroq holatini ko'rsatib o'tganman. Podskastga, ya'ni bildirishnomada hozir mana TV'dan chiqadi, mana bu TV'dan yoki mana bu TV'dan, xullas mana shu TV'dan chiqadi. Bemalol ko'rishinglar mumkin. Sizlarga qulpnay. Lekin bundoq qarasa, nimaga o'xshayapti? Bu eksport chatkiga. To'g'rimi? Anchadan bir kuzatib borgan insondagi anchadan biri uzun video chiqazmayapman, sababi bu yerda ko'p narsa, ko'p ishlar bo'lib ketdi. Mana sizlarga nimaga yo'qib ketganim ko'rin turgandir, to'g'rimi? Vaqt bo'lmadi video olishga. O, bu joyda yozgi cho'miladigan joy rejalashtiramiz. A, bu yerda tualet. Tualet ko'rasizlar, o'zim qildim. Ruscha tualet. Tualet videosi chiqadi. Bu joyini ham videosi qo'shilib chiqadi. Muzikani holatda. Agar kimdir kim shunaqa videolarga qiziqqan bo'lsa, polya va tiplisa. Tiplisada nima gap? Kimdir ko'rgan bo'lsa, muzikani holatda tiplisa ham chiqqan, mana gullanib qoldi, gul berib qoldi. Bodring o'sayotibdi. O'tlov chiqayotibdi. O'tlovni vaqt bo'lganda mamdo qilib olib turamiz. Shunaqa gaplar. Men bu shamolda tortgandim. Mana shamol yo'q hozir. Yaqinda olib tashlayman. Bu yer ham ikkinchi videosi chiqadi, xudo xolasa. Ну, tez kunlarda, gidet 2 oylardan keyin. Hozir kechki soat 7. Barchani Roza Ramazon oyi bilan tabriklayman. Yana 1 soat qoldi quyosh tushib ketishiga. Ну, prinsip yarim soatdan keyin boshlasa bo'ladi, 7:30-da. Bo'lmay kechqurun sizlar bilan kunim o'tadi. Hop. Anchadan bir video chiqmayotgani sababi shunaqa manchuda ishlar va hozir kunda eng asosiy narsani ko'rsatib o'tmoqchiman sizlarga. Ya'ni qulpnay sohasida kerakli narsa. Ko'rib turganingizda bugun terib olindi. Ko'rsatdim bu terib olinganini, ya'ni qizarib ertangi kunga tayyorgarlik ko'rib turibdi. Ba'zi joylarda chiqmagan. E'tiborga olmaysizlar. Qani yana. Mana mana bunaqa joylarda chiqmagan bu. Bu chiqmagan sababi qurib qolgan, yaxshi ekilmagan. Endi qulpnay ko'ryapsizlar. Mana bunaqa soqolchalar bor. Bu soqolchalarni olib tashlash kerak. Kuchini yo'qotmaslik uchun kuchini soqolga emas, mana bu keyinchalik ko'chat bo'lib o'sib chiqadi, mana bu yerlardan bo'lib. Agar esingizda bo'lsa, oldingi videolarda ko'chatlarni o'sha turibdi, hozir borib ko'rsatam. Mana bu ko'chatlar. Mana mana shu soqolidan o'sib chiqqan mana o'tgan yil. Buni eksa bo'ladi. Lekin bu yerda o'sha hozir emas, o'sha ekiladigan paytda o'sha qulpnaylarni berib qoldi. Endi soqoldan olib chiqish. Har kuni shu ishda mayda maranniyalik, nima deydi, mayda ish. Ammo holatda soqollarni basroqdan shu
çıkan yollardan bomba holatda olib chiqiladi. Keyin ba'zi joylarda o'tlar o'sib chiqqan. Mana na qadar chiroylikkina. Ba'zi joylarda o'tlar o'sib chiqqan. O'tlarni ham tozalab mana bunda holat bo'lsa, o'tlarni olib, asta-asta sekin shtobi quritmay uzvormasdan mana mana shu holatda. Bu keyinchalikka xalaqit beradi albatta o'sishiga. Ya'ni qulupnay kuchayib, yaxshi o'sishiga o't xalaqit beradi. U любой narsada, masalan, xolang hamma narsada o't xalaqit beradi. O't top tashlash kerak postoyanni. Nu o'zingizlar bilasizlar, shunga holatda. Bu yerda yana o'tlar chiqib yotibdi. Bu o'tlarning chiqishi birinchidan o't xohlagan xohlamagan hamma joydan o'sib chiqaveradi. Ikkinchidan dorilarni berish sababida mana bu ichkeridan kapinisa dedi. Tomchilab sug'orish. Mana shu ichkeridan berilgani sababi bu yerda hozir bu yerga qaraganda kuchliroq oziq oladi. Shuning uchun ne to'liq olsa, bu yerdagi shu eski o'tlari ham o'sib chiqadi. Bir soatda YouTube'ga 1 million video yuklanadi. Bir soatda YouTube'ga 1 milliard inson tashrif buyuradi. Shu katta-katta raqamni nechida sizlar bilan ko'rishtirganimdan juda ham xursandman. Agar Mobodo kanalda yangi bo'lsangiz yoki sizga qanaqadir holatda mana videoyim uchragan bo'lsa, iltimos o'z fikringizni bildirib qoldiring kommentariyalarda va like albatta juda ham muhim narsa. Kommentariya videoni ko'tarilishiga yordam beradi. Agar obuna bo'lsangiz sayt kanali do'stlarini yana ham ko'p bo'lishiga ozgina bo'lsa ham hissa qo'shgan bo'lasiz. Bilasizmi nima? Fermerlarga nima uchun qiyin? Mamnaqa nachnoy paytlar bo'ladi, sug'orish. O'zimizda ham. Shunaqa sovuq paytlar bo'ladi, tuman teplisada ish qiladiganlar. Ularga ozgina muammo. Shunaqa tomondan. Yana bitta narsa borki, kasallik. Har bitta o'simlikni o'ziga yarasha kasalligi bor. Mana mana shunaqa paytlarda vaqtida dorini berish tomonlaridan ozgina qiyinroq joyi bor, ya'ni fermerlarning ishi ham 100% halol deb hisoblayman. Nima? Quyosh botdi. 15 dakam 8, uji 8 da botish kerak. Boshladi gunda ish. Yana bitta gap kommentariyada yozib qoldiring, yana qanaqa tomonlar bor fermerlar uchun, kimdir shug'ullangan, kimdir tanish bilishlari shug'ullangan, to'g'rimi? Menga albatta qiziq bu narsalarni o'qib chiqish, nimaki keyingi kelajakdagi bo'ladigan etaplarga ozgina bo'lsa ham dars bo'ladi. Har bitta kadrda kommentariya deyishim, sizlarni ozgina men uchun, mana videom uchun ajratgan vaqtingizlar, men ochgan kanalga juda katta rentabillik darajasini ko'tarishga yordam beradi. Avvalambor rahmat shunchalik qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun va yangi qo'shiladigan do'stlarimizga ham xush kelibsizlar. Kattakon rahmat men uchun ishonch bildirganingiz uchun. Buni hech qachon esimdan chiqazmayman. Men shu kanalda, sayt kanalda 1 millionta obunachi yig'imoqchiman. Anundan keyin bilmadim. Balki dars davom etar, balki boshqa planlar tug'iladi, lekin rus tilida aytganda sel 1 million obunachi yig'ish. Qanaqa obunachi? Yaxshi, normal, adekvatni, как to'g'ri tushunadigan ko'p narsani, to'g'rimi? Men yumor holatlarda videolarni qilgim keladi. Hozir bo'lsa men bu sport holatlarda, to'g'rimi? Sportga qiziqadiganlar bormi? Va yana bitta proyekt olib boryapman. Xalq ichidagi muammolar, xalq ichidagi o'zidan qanaqadir kimdirlarni yasab olgan insonlarni sekin olib chiqish niyatim bor. Mana yo'nalishim asosan vlog yo'nalishida, lekin vlog yo'nalishiga ham shu harakat qilib sekin nima deydi, havaskor sifatida deb hisoblashinglar ham mumkin. Vlog bilan vlogga
katta farqi bor. Kichkina qilib tushuntiradigan bo'lsam, ozgina qilib tushuntiradigan bo'lsam, vlog bu o'z hayotingizni olish. A blog bu qanaqadir informatsionniy dasturlar, kimgadir yordam beradigan videolar. Mana mana shu narsalarni blog deb atasa bo'ladi. Aynan blogi ham yaxshi tomonlari, yomon tomonlari bu. I vlogi ham xuddi shunaqa. Xudo xolasa sizlar bilan yaxshi tomonlarini ko'rsatib, o'zimda bo'ladigan qiziqarli voqealar, tarixda qoladigan qiziqarli voqealarni videoga olib bormoqchiman. Bu video albatta tariximda qoladi. Bu yil birinchi kun nachno ish qolishim, lekin o'tgan yillar ham nachno shunaqa ishda qolinardi. Nima demoqchiman? Har bitta ishi ham o'ziga yarasha qiyinchiliklar bor. Hamma ish osongina bitmaydi. Ozgina mehnat va yaxshigina natija. Ko'pchilik taniydi, ko'pchilik tanimaydi. Ismim Said. Said Rustam nomi bilan internetga chiqaman, ya'ni YouTube'ga. YouTube'da kelajakda bo'ladigan ishlar, agar mobodo xohlasangiz yoki shu kanalda yoki YouTube'da yana bitta kanal bor, Oqshom kanali egasiman. Shu kanalga stream, ya'ni game stream qilmoqchiman. Kimdir qiziqadi, kimdir qiziqmaydi, lekin zarubejni YouTube'da yoki ruski YouTube'da gaming ancha ommalashgan, o'zbek YouTube'da ham xudo xolisi bor albatta. Gaming qiladiganlar chiroyli effektlar bilan, chiroyli janrlar bilan gaming o'yinlarini qilmoqchiman. Agar kimda-kim gaming o'yinlarini ko'radigan bo'lsa, GTA San Andreas bor. RP5, no RP5. Shu o'yin janri juda yoqadi menga. Shu o'yinni kommentariyada qoldiringlar ostiga, yoki Oqshom kanalda, yoki bu yerda shu sayt kanalida olib chiqishga harakat qilaman. Tez kunlarda bo'ladi bu narsa. Agarda kimda-kim gaming o'yinlariga tushunsa, gaming o'yinlarda sal oddiy kompyuterlarga qaraganda kuchliroq kompyuterlar, asosan video kartalar va protsessor normalroq kerak bo'ladi. Ну, albatta hammasi pulga, ya'ni budjetga borib taqaladi. Hozir kunda shu narsa olib chiqmoqchiman YouTube'ga va shu narsa bo'yicha mablag' to'playman. Agarda kimda-kim jilayna bo'lsa, pastda afsaynada o'z kartamni qoldiraman. Ну, от души, agar men so'ramoqchi emasman kimdandir. Agar kimda-kim gamingga qiziqmoqchi bo'lsa, yordam bo'lardi hozir. Nimaki oddiy veb kameraning o'zi ham eng prostoydi. Dedi, necha megapiksel edi? 8 megapikselmi, 6 megapikselmi oddiy veb kamera. U ham 4000 rublda turibdi. Bu degani, salkam $50. Yo, lekin baribir bo'ladi gaming. Juda ham xohlayapman o'zbek YouTube'da ham gamingni ko'tarishga. Kimda-kim yordam qilmoqchi bo'lsa, addushi. Bemalol shu karton nomerlar qoldiraman. Instagramga ham o'tib qo'yishlarni xohlardim. Instagramda ham oldinroq ko'p narsalar chiqayotgan, ko'p mavzular borasida qanaqadir mavzu tayyorlaydigan bo'lsam, oldinroq qo'yishga. Nimaki Instagram algoritmi oldingida aytib o'tgandek, YouTube'ga qaraganda tez ishlaydi. Yana bir bor assalomu alaykum. Zerikishlayapman. Menda ham yo'q. Hamma joyda tinchlik. Pompa navozi ishlayapti xolos. Qushlar, chigirtkalar. Qanaqadir qush ovozi. Bilmadim, kameradan mikrofon olib beryaptimi yo'qmi. Shahar qarang. Menimcha video yo'qadi degan umiddaman. Fikrlarni qoldiringlar. Yana qanaqadir videolar, eksperimentlar ko'rish kerak bo'lsa, bemalol kommentariya pastda yozib qoldirasizlar. Bizda ishimizning 40%
tugadi. Yana 60% qoldi. Noholisi. Har bitta zafravkaga 1 soatdan vaqt ketyapti. Bu degani gideta men 5 soat 6 soatdan beri shu yerda mo orada shuncha vaqt o'tdi. Hop. 12 tadan agat. Uzunligi gideta 150 metr chiqadi. 10 tadan o'zi 10 taga normalni qilib davleniya yetkazib beradi. Oshiqroq qilsa davleniya tushib ketadi. Oxiriga shu 150 metr oxiriga borish juda ham so'roq holati bo'ladi. Ehtimol bo'lmasa mana bu qorong'uda tekshirib ham bo'lmaydi. O'zi tekshiruvdan o'tgan 12 ta agat. Maksimalniy darajasi 12 ta. Video bana o'tiribman. Qachon bu svet bo'ladi? Svet va'da qilardilaring-ku. Mana endi svet ham yo'q. O'tiribman. Hozir hammasini yaxshi qilaman deydilaring. Ne, sallaga telefon qilish kerakmi? Hozir ko'ramiz-da. Hoppa. Men YouTube'ga prezidentga murojaat qilyapman. Murojaat qilmasdan oldin qatdidilaring sizlar. Svetlaringni yoqib beraman, yoqmadilaring. Mana bularga nima bu? Hammasi hazilomi video. Ne svet yo'qmi? O'zi svet yo'q, svet yo'qmi? Qanchadan qancha inson fikr bildirishadi, juda albatta bu narsa men uchun yoqimli. Qanchadan qancha inson kanalimga albatta qo'shilib boryapti. Siz sekinlik bilan do'stlar, men sizlarga postoyanno qiziqarli videolar, qiziqarli hayotimni tarixga qoldirish videolarini olib boraman. Odamga xursand bo'ladi. Davramizga qo'shiling. Agar mobil stream ko'rmoqchi bo'lsangiz komentarlarda qoldiring, qanaqa streamlar sizga yoqadi, qanaqa janrda bo'lishi sizlar uchun muhim. Albatta bu fikr men uchun muhim va qanaqa o'yinlar sizlarga manzur keladi. Men hozir plan qilib turibman GTA RP5 birinchi o'rinda Tank of Tanks, World of Tanks. Albatta bu ham birinchi o'rinda va PUBG. O'yinda albatta Counter Strike ham bo'ladi. Kommentda qoldiring. Sizga qanaqa o'yinda juda ham yoqadi. Yoki bu kanalda, yoki oqshom kanalda. Shu narsani planlab bor. Hop, bularni o'chiramiz. Yana buni ham ibodat ekan. Hop, endi keyingilarni yoqib chiqamiz. Hop, mana bu yerda ekan. Va mundaqa yo'l joylariga hozir ochaman buni. Hop. Nu shunaqa gaplar, короче.
iftorlik payti. Kimda-kim iftorlikka turgan bo'lsa, ilohi amin. Shu tutayotgan ro'zingiz ijobat bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Mana bir qo'limda kamera bor. Mana shu kommentariyaga amin deb yozing. Hammaga yana bir bor assalomu alaykum. Xayrli tong. Mana tong otdi. Ozganimiz qoldim. Gap shundaki, kechqurun sizlarga generator ko'rsatgandan keyin berzini tugab, ikkinchi marta sizga umuman yonmadi. Mana hozir batareyka ham ozgina qolgan. Ammo kechqurun shunaqa mana bu jonivorlarni ovozlari, shunaqaligi muzikalarni cholishdim. Nu har xil o'zlaricha. Chigirtkalar, qurbaqalar, ukki, itlar, hammasiga har xil xuddi qanaqadir xuddi muzika cho'ganday bo'lishdi. Приятно bo'ldi. Videoni shu joygacha ko'rib kelganingiz uchun kattakon rahmat. Doimo sog'salomat bo'ling. Ko'rganda ko'rishguncha. Sizlar bilan doimo deysizlar. We'll be right back.